tayyor. Masalan, sizlar bilan podvodka chizishni o'rganamiz. Sochlarimni yig'ib turaman, chunki sizlarga ko'rinishi uchun. Podvodka ochmalaman. Uchi juda ham zo'r va chizishga rosa udobniy. Ko'zimizning prizonasini mana ko'rasiz. Mana bu joydan boshlab strelka chiqarib olamiz. Mavzu umuman uzun strelka yoqtirmayman. Mana hozir liniya chiqarib oldim. Endi ko'zimni bittasini yuman, bittasini ochaman. Qaranglar. Va o'rta qismidan olib strelkani ochsam chizaman. Chizib olganimdan keyin mana uchli joyini doq qilib yana ham uchta qilaman. Agar xohlasangiz ozgina uch qo'shib qo'ysangiz, doq qilsangiz bo'ladi. Ko'rib turganingizdek podvodkamiz tayyor. Qaranglar, agar sizlarni ko'chalarda qovog'ingizda bo'lsa, podvodkani mamutdan boshlab surmanglar. Faqatgina bu joyini o'ziga sursanglar, ko'zingizga chiroyli narxda 95 000 ga bemalol xarid qilsanglar bo'ladi.